Kimga? O'chirmayman, gapirishim kimga? Mana. Hodisadan qochdan Allohim hammasi shu deyapti. Demasan Alloh huq bergin Allohim. Ha deb uyga ke, uyga ke, uyda qatnay deyurmasin Allohim. Qare. Haqida qiroti yaxshi bilish mumkin. Assalomu alaykum azizlar, sizlar Bek aka TV kanalidasiz va albatta Bek aka bilan birgalikda biz o'z videobloglarimizni boshladik. Sizlarga qiziqdan qiziq videolarni ulashishda davom etamiz azizlar. Bugungi videolarimiz ham bir-biridan qiziq, ayniqsa gaylar temasiga ham e'tibor berganmiz va qizlar temasiga ham. Va birinchi videoyimizni sizlarga havola etishdan oldin bir gapni aytib o'tmoqchimanki, hozirgi qizlar, iltimos nomuslayin saqlab turinglar, xatiyabimi ko'cha kuyda. Mayli, mashina mindilaring indamadi, bu narsa qildilaring indamadi. Endi ot ham minib, shu asnosida so'kinib ham yurish millatimizga yarashmaydigan narsa. Videoni ko'ringlar, do'stlar, o'z izohlaringni kommentariyada qoldiringlar. Bu qaniydi? Yomon minar ekansizmi? Nimaga? Qani? Haqida Kayf qilyapsizmi? Yo'q, otni menga odam murod ketadi-yu. Murod menga qizman. Yo'q, e? Sizlarga qiziqasiz, shahardasizmi? Ha, bilinib turibdi, o'z turishingizda. Qaysi Probka qilib yubordizmi yo'q, e? Bu videoni ko'rib to'g'risi o'zim ham astagfirulloh, astagfirulloh deb aytib yubordim. Chunki bunday qizlarni tarbiyalayotgan ota-onalar bu qizlarni qanday ahvoldaligini bilamikan? Hozirgi bu qizlarni ne to'lka o'zim, balki hech kim xotin sifatida qabul qilmaydi. Chunki bunday qizlar umuman millatga ham, o'zbekchiligiga ham, o'zbek qizlari degan nomga ham arzimaydi kerak bo'lsa bu qizlar. Videoni ko'ringlar azizlar, o'z izohlaringni kommentariyada qoldiringlar. Илоҳо, мен етирга ичиган бўлдим. Скор, динона да такси чақирамиз. Ha deb uyga ke, uyga ke, uyda qatnay deyurmasin Allohim. Shu Surayyoga qo'liga ham shifo bergin, ozodaga aql farosat bergin Allohim. Ha deganda Surayyoga tashlanavermasin, Surayyoda o'g'ri qilavermasin Allohim. Avloq qator o'zimga ham hisob bergin Alloh, biroq a desam deb ketib qolavermay Allohim. Surayyoga kel. Ilohim Allohim shu Surayyoga kelamiz. Oy deb baxtimiz bergin Allohim, kunday taxtimiz bergin Allohim. Pulli pulli, shedri. Shedri, shedrilariga tegaylik. Allohim. Alloh ota-onalarimiz umrini uzoq qilgan, bizni berguncha tinch turib turishsin, kelgan o'zlari biladi. Allohim, masatini o'rnida to'xtatib tur. Alloh, durdonaga ham insof berganing rozisan, azizakam bilan ajrashgan va shu rozisan Allohim. Ilohomi. Ko'p bolalarni uchratasan, Allohim bizga to'g'ri qilyapsan, Allohim hammasi shu deyapti, demasan Allohim. Ey xudo. O'zingdan so'rayman, Alloh hammasiga insof bergin. Mana mana pul, mana pul, mana pul. Ishlab to'g'ri chiqmaringizga deb turdim. Gaylar mavzusiga to'xtalib o'tamiz. Bunday gaylar misol ko'cha kuyda qonunni buzsak, svetoforni qizilida yoki ozgina o'tib qolsak yoki biror bir
Hali nima desa bo'ladi, bir umuman bir xatolikka arzimaydigan xatoni qilib qo'ysak ham, g'aylar bizga jarima solishni biladi. Lekin o'zini ishlarini ham, o'zini vazifasiga kiradigan, zimmasiga tushadigan ishlarini ham qilishyaptim. Misol olib qaraydigan bo'lsak, bu videodagi chorrahadagi holatga to'g'risi o'zimda ham juda ham ko'plab savollar paydo bo'lib qoldi. Videoni ko'ringlar do'stlar. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zimsaga charchamang. Hozir bitta tartibga solinmagan chorraha turibdi. Bitta siz turibsiz, yo'l transport hodisasi, yo'l transport xodimisiz, to'g'rimi? Harakat xavfsizligi. Bitta ham gayib turibdi, bu yoqda ham gayib turibdi, to'g'rimi? Hatto tartibga solinmagan chorraha. Kimdir o'rtaga chiqib anaqa tartibga solsa bo'ladimi xodim? Kimga qilyapsizlar? Kimga? Yo'q, o'chirmayman, gapirishim kerak. Men chunki hali kuni yo'q joydan sariqda chorrahaga kirib qoldim-da, qizilda o'tib ketdingiz deb do'stlar. Bolalar turibdi, ko'ryapsizmi? Yo'q, hech kim yo'qda, o'rtada turish kerak, to'g'rimi? Yo'q, o'rta u yerda ko'ryapman mashinani. U o'rtada turish kerak kimdir? Yo'q, men to'xtay. Mana, hodisadan qochib ketyapti. Albatta, ko'cha-kuyda yuradigan gayilarda o'ziga yarasha yonchuntaydi to'pponchasi bo'ladi, lekin bu to'pponchaning ichida boshqa narsa ham bo'lishi mumkin ekan. Misol qilib bu videodan olishimiz mumkin, hurmatli nos chekuvchi gayilar. Albatta, haydovchilarga ham bitta tavsiyamiz bor. Albatta, agar sizlarda qurol o'qtirmoqchi bo'ladigan payt bo'ladigan bo'lsa, bundan hech ham xavotir olmay qo'yavering. Chunki bu videoni ko'rganingizdan keyin umuman xavotirlanishga hojat qolmaydi, azizlar. Dunyo mo'jizalari, dunyodagi ajoyibotlar, har xil turliklar yoki qo'yilgan rekordlar albatta odamni bir nima desa bo'ladi, o'ylanishga, bir majoziy qilib aytadigan bo'lsak, tomini ketqizishga to'g'ri kelgizib qoladi. Lekin bunday mavzulardan biriga biz to'g'ri kelib qoldik. 23 yoshida buvi bo'lgan ayol haqida eshitganmisiz? Ayniqsa uni 14 yoshli qizi o'g'il tuqqanini. Unda bu video sizlar uchun, ko'ringlar va o'z layklaringni va izohlaringni kommentariyada qoldiringlar. Dunyodagi eng yosh buvi ruminiyalik Mariya hisoblanadi, chunki u 23 yoshida buvi bo'lgan. Uning 11 yoshli qizi o'g'il farzandni dunyoga keltirib rekord o'rnatgan. Chunki Mariya bu narsalarga umuman hayratda qolmagan, chunki uning ananaviy davomchi hisoblangan qizi ham eng yosh paytda tuqqan hisoblanadi, chunki Mariyaning o'zini ham taqdirida shunday holatlar yuzaga kelgan. Albatta, bola tug'ilgandan so'ng uning mutlaqo sog'lomligi doktorlarni hayratga solgan, chunki bolaning vazni 3,5 kg, bo'yi esa 51 cm tashkil etgan. Hozirda ona bola mutlaqo sog'lom va yashashda davom etib kelmoqda. Va bundan tashqari 23 yoshida bo'lgan Mariya dunyoda birinchi o'rinda turadi, chunki u eng yosh buvi hisoblanadi. Ikkinchi o'rinda esa Natalia, rossiyalik Natalia buvi tashkil qiladi. U 29 yoshida buvi bo'lgan, uning 14 yoshli qizi o'g'il farzandni dunyoga kelgizgan. Ko'cha kuylarda ko'rganmiz, gayilar bilan razbor bor, militsiyalar bilan razbor bor va boshqa razborlarni ko'rganmiz, lekin favqulodda holat vaziyatlaridagi xodimlari bilan bo'lgan razborni to'g'risi o'zim ham ko'rmaganman. Va buni birinchi marta ko'rdim deb ham o'ylayman. Albatta, siz ham ko'rmagan bo'lsangiz, bu videoni ko'ring va o'z layklaringizni bosing, kommentariyada o'z izohingizni qoldiring. Har bitta ishda yaxshi yomoni bo'lgandek, yaxshi gayilar ham bor. Misol uchun bunday gayilarni olib qaraydigan bo'lsa ham bo'ladi. Chunki odamga yordam berish har qachon eng yaxshi xislatlarimizdan biri hisoblanadi, azizlar. Yaxshilik ulashing, yaxshilik qiling va bu videoni ko'ring. Ramazon oyida albatta sizlarga ibratli hikoyalar, ibratli ma'noga boy bo'lgan
videolarni taqdim etamiz deganmiz va xuddi shunday videolar ham bugun video blogimizdan o'rin olgan azizlar, uni ko'ring, xulosa oling, fikrlaringizni boyiting va o'z like-laringizni bosing azizlar. Yo'lda yurganingizda stressli mashina kelayotganda bundoq margat qilib qo'yadi, to'g'rimi? Ana yerda radar bor deydi. Xursand bo'lganmisiz yoki shokkanmisiz shu margat qilganda? Vaqti kelganda o'zingiz ham margat qilib qo'yasiz. Ana yerda radar bor, ehtiyot bo'lgin deb, to'g'rimi? U radarga tushsaz, mayli jarima to'larsiz. Pravozni yozib yuboradi, 15 kun, 20 kundan keyin olasiz. 100 ming, mayli 500 ming jarima to'larsiz. Uni ham ordi to'ladi. Ahli ilmlarni mana bu amru ma'rufi, bu margat, birodar, ana yerda qabr degan radar turibdi. Bu radarga tushsang-ku qutulasan, lekin undan qutulmaysan. Sal gazni tashagin. Qancha umringni qaysi ahvolda o'tkazib yording, bir orqangga qaraganu, qancha umring qoldi, buyog'ini nima bilan o'tkazmoqsan degan bir margat bu. Endi bundan xursand bo'lish kerakmi? Xafa bo'lish kerakmi? Menimcha ham xursand bo'lish kerak. Nega? Do'st achitib gapiradi deydi. Turlarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agarda sizni ko'nglingizga og'ir botadigan yoki sizni ko'nglingizni ranjitadigan videolarimiz bo'lsa, albatta bundan uzr so'rab qolamiz. Agarda kanalimizga birinchi marta kirayotgan bo'lsangiz va bizni birinchi marta tomosha qilayotgan bo'lsangiz, o'z like-laringizni bosing, do'stlaringizga ulashing va albatta obuna bo'lishni unutmang. Shundaygina bizni har kunlik videolarimizni tomosha qilib borasiz. Bek aka TV'da Bek aka bilan birgalikda bo'ling, biz hammasiga, barchasiga guvoh bo'lamiz azizlar. Xayr, sog' salomat bo'ling.